Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATHUZ kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Premiere dasturida effektlar bilan ishlashni o'rganamiz, ya'ni smoke effekti bilan. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bu asam darsligimizni boshlaymiz. Timeline eng birinchi yangi sekvensiya yaratamiz. Videoni tashlaymiz. Qaysi video effekt bermoqchi bo'lsak, o'sha videoni tashlaymiz timelinga. Timelini ozgina kattalashtiramiz bu yerda. Muzika tashlaymiz. Endi uni effekt tashlashimiz kerak. Ushbu effektni men sizlarga qaydan ko'chirish uchun linkni video ostida qoldiraman. O'zlaringiz ko'chirib bemalol foydalansalaringiz bo'ladi. Ushbu effektdan ko'pincha mana shu anonsda, boyagi rolikda yoki bo'lsam to'ylarda ham ishlatsangiz bo'ladi. Men o'zim ham buni ko'pincha to'yda ishlataman. Biz qaysi effektdan foydalanamiz? Video effekt oynasiga o'tasiz, bu yerdan video effekt bo'limini tanlaysiz. Keying bo'limi bor bu yerda. Ya'ni bir necha key turlari mavjud. Ushbu keylardan o'zingiz amaliyot qilib birma-bir ishlatib ko'rsangiz, nimada ishlatishini o'rganib olasiz. Hozir biz ishlatmoqchi bo'lgan keylardan bittasi bu Luma key hisoblanadi. Buni effektga tashlaymiz, ushbu effektimizga. Ha, effekt kontrol oynasiga o'tasiz, bu yerdan misol uchun buni 80 qilaylik. Ha, buni esa o'zgina ko'taradigan bo'lsak, mana holatga keladi. Bu bizga kerak emas, shuning uchun ko'p ko'tarmaymiz buni. Ha, video asosiy video shu effektdan ko'rinish uchun videoni ozgina effekt to'g'risiga olib kelamiz. Mana do'stlar. Ha, bu bizga yaxshi ko'rinmayapti, shuning uchun yana bitta Luma key tashlaymiz. I buni ham nastroykasini xuddi shunday qilamiz. Ya'ni 80 ga 30 qilib qo'yamiz. Yana bitta Luma key tashlaymiz. 3 ta Luma key ketyapti o'zi. 23. Mana ko'rib turganingizdek, endi videoni ko'ramiz. King effektdan foydalanamiz endi. Buni ham kerakcha nastroyka qilib chiqamiz. Ya'ni Luma key'ni olib tashlaymiz. Bizga kadr ko'rinish uchun Luma key powtor tashlaymiz endi. Boshqacha nastroyka qilamiz buni. Ya 60 ga 0 ekan, yana bitta Luma key tashlaymiz. Ha, buni ham 60 ga 0 qilamiz. Keyin siz ishlatmoqchi bo'lgan effektlaringizda nastroykasi boshqa xil bo'lishi mumkin. Foizlari demoqchiman. Ushbu foizlarni o'zingiz ya moslashtirib, to'g'irlab ishlatasiz. Yana bitta effektdan foydalanaylik. Bitta o'chirib tashlaymiz. Effektimiz ostiga bitta video joylashtiramiz.
ko'rib turganingizdek ajoyib bir effekt hosil bo'ldi. Ushbu effektimizdan agar siz to'g'ri maqsadda to'ylarda yoki bir nimada love story, web story, mana shuna rolik anonslarda foydalansangiz juda ham chiroyli, ya'ni videoga ozgina ko'rk qo'shgan bo'ladi. Agar video mavzusi sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, video ostiga bitta like bosib qo'yamiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizga ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.